bir bor ekan, bir yo'q ekan. Nasriddin afandining 3-4 botmon yeri bor ekan. U ana shu yerda dehqonchilik qilib, ro'zg'or tebratar ekan. Lekin dala katta bo'lgani uchun bir o'zi mehnat qilishga qiynalib qolibdi. Bitta dastyorim bo'lgandamidi, sira qiynalmagan bo'lardim. Bu Nasriddinning qo'shnisi Qudrat boyvachcha. O'ta qo'rs, hasis va laqma odam. Voy Nasriddin, kalla ishlamaydi seni. Buna qangi jaziramada hatto meni eshagim ham tutdagida salqinlab yotadi. Attentak. Hali ham ishlayapsanmi? Deb bu kuyindan battar bo'l. Shunaqami hali? Shoshmay tur, hes seni. Ha. Piching gap kimning ham nafsoniyatiga tegmaydi deysiz? Hangoma? Ana shu kundan boshla. Oy Nasriddin, nima qilyapsan? Sendan gap so'radim. Nima balo, aqldan ozdingmi? Oy tentak gapirsang. Yaxshi. Xalaqit bermang, boyota. Men tezroq xazinani topishim kerak. Nima? Endektore. Qanaqa xazina? Yo'q, buni sizga ayta olmayman. Yo, Nasriddin, ayta qol endi. Yo'q, ilojim yo'q. Endi bu sirni tagiga yetmasam o'lib qolaman. Qo'ymadingiz, qo'ymadingizda. Lekin bu sir oramizda qolsin, boyota. Kelishdik. Birovga aytsam, til tortmay o'lay. Otam rahmati tushimga kirib, bosh. Men ko'mgan xazinani topsang kam bo'lmaysan dedilar. Ana xolos. Menimcha xazina mana shu yerga ko'milgan bo'lish kerak. Danani bir chetdan ag'daraveraychi, topilib qolar. Ke, senga o'zim yordam beraman, xazinani bo'lishamiz. Qo'yingi, boyota, xazina o'zimga kerak. E, al, deqa ketma. E, oy, qayerda? Shunday qilib o'tirad. Voy, kunni kun, tunni tun demay ishlayveribdi. Boylikni qudratida qarang. Qoyil qolmasdan ilojing yo'q. Ya, bir nima top shekilli. Qudrat boy 2 kun tinimsiz ishlab, kattagina dalani chopqindan chiqaribdi. Xazina yo'q-ku. Balki otam xazinani dalaga emas, boqqa ko'mgandir. Bog'ni ham kovlaymiz. Mayli, boyota. Mehnatingiz zoyi ketmasin. Bu yerga jo'xori bilan sabzi ekib qo'yamiz. Nima dedingiz? Menga farqi yo'q. Ha. Qudrat boyning ko'zi ko'rmas, quloqi eshitmas. Xayoli faqat xazinada edi. Nasriddin ham tekin dastyordan unumli foydalanishga harakat qilardi. Ertasi kuni ham Qudrat boy sahar mardondan Nasriddin afandining bog'iga kelib, g'ayrat bilan ishlay boshlabdi. Boqqa suv keltirib sug'arsak, yer yumshaydi. Keyin xazinani topishimiz oson bo'ladi. Bo'pti. Ariqni tozalamasak, suv oqmaydi, boyota. Ya, bunga kamida bir oy vaqtimiz ketadi. Balki bitta yarimtani yordamga chaqirarmiz. Yo'q, kerak emas. Sherikni ko'patarib nima qilasan? O'zimiz tozalaymiz, o'zimiz. Qudrat boy bilan Nasriddin bir necha kun tinmay ishlab, ariqni xas-xashak, tosh-u tuproqdan tozalashdi. Mana endi dalani ham, bog'ni ham sug'orsa bo'ladi. Qudrat boy yana ishga kirishib ketdi. Unga har bir daraxtning tagiga xazina ko'milgandek tuyular ekan. Buni nima qilasan, Nasriddin? Mana shu niholni qaddini tik qilib, shu yog'ochga bog'lab qo'ysak, u to'g'ri o'sib, baquvvat daraxt bo'ladi. Agar shu holicha qoldirsak, u qiyshayib sinib ketishi mumkin. Bu orada dalaga ekilgan jo'xori bilan sabzi ham mo'l hosilga kiribdi.
Sen meni ahmoq qilyapsan shekilli. Bu yerda ham hech narsa yo'q. O'zim ham hayronman. Balki otam xazinani boshqa yerga ko'mgandir. Endi nima qilamiz? Xazinani albatta topamiz, lekin avval jo'xori bilan sabzani yig'ishtirib olaylik. Yaxshi. Kendi, jo'xorini hosilini bo'lishamiz. Roziman. Boy ota, siz mayli jo'xorini sotasini oling. Menga poyasi ham bo'laveradi. Nima dedingiz? Meni laqalataman deb ovora bo'lasan, poyasini men olaman, chunki u ko'proq. Ixtiyoringiz, boy ota. Afandini boplab laqallatdim. Hosilning ko'pi menga tegdi. Voy ahmoq. Ket qolinglar. Yuqoridan ob qolinglar. Qopi 5 tangadan bo'ldi. Qolinglar, qolinglar, qolinglar. Yuqori poyasiga kelib qoling. Ob qoling. Bir bog'ini 10 tangadan sotaman. Sotaman u ketaman, kelib qolinglar yuqori poyaga. Poyani bog'ini 10 tangadan sotamiz. Isini yeganmi bu boy? Qudrat boy. Yuqori poyani bu yerda emas. Mol bozoriga borib sotish kerak edi. Yo'y. Ha, savdoga baraka boy ota. Xo'p desang, bir tangaga olaman qaramingni. Xo'p. Umrida mehnat qilmagan, jo'xorining sotasi qimmatroqmi yoki poyasimi, farqiga bormaydigan boyga izza bo'lgani juda alam qilardi. Hoy pandavaqa, sen shu holingda meni chuv tushirib o'tiribsan-a? Iya, qiziq ekansiz-ku boy ota. Axir jo'xorini poyasini o'zingiz tanladingiz-ku. Ko'ramiz. Endi kim gol bo'lar ekan? Qani, bu safar ham tanlash sizdan. Ha. Yerni ustidagi meniki, tagidagi seniki. Aqlingizga qoyilman. Qoling, op qoling. Yangi sabzi, bir qopini 5 tangadan sotaman. Menga bir qoling, oling. Kep qoling, sabzi bargiga bir qopini 10 tangadan sotaman, kep qoling. Yana ya. Savdoingizga baraka, boy ota. Yolg'onchi, firibgar. To'xta, ay. Yana meni aldadinga. Meni? Men bu yerdaman. Yana meni laqillatdinga. Qani, yur qoziga. Borganim bo'lsin. Mana bu firibgar. Yetishtirgan hosilimizni ham o'ziga olib, menga quruq poyasini berdi. Buni kasriga bozorda odamlarga kalaka bo'ldim. Iltimos, shu masalani adolat bilan ajrim qilib bering, qozi janoblari. Ha, xo'sh, bu da'volarga nima deysiz, muhtaram afandi? Men boy otani aldaganim yo'q. Xazina topilmagani uchun o'zim ham xafa bo'ldim. Ha. Lekin sabzi bilan jo'xorini sotib, anchagina boylik orttirdim. O'ylab qarasam, otam rahmatli dalaga xazina ko'milgan deganida hosilni nazarda tutgan ekanlar qozidomlar. Agar odam chin dildan mehnat qilsa, yerdan mo'l kul hosil olishi mumkin ekan. Aqlingizga tasalli. Yetishtirgan hosilimizni taqsimlashni boyotani o'zlariga qo'yib berdim.
bu kişi kamdan ko'ra ko'p yaxshi deb juxorini poyasi bilan sabzini bargini o'zlariga oldilar. Bor gap shu. Nasriddinni aybi yo'q. Sen otayni davlatida mehnat nimaligini bilmay o'sgansan. Xoroz bedana urushirib, undan qolgan merosni ham sovurib yubording. Ochko'zliging va ahmoqliging tufayli shu ahvolga tushib o'tiribsan. Endi aqlingni yig'ib ol. Soqchilar, mana uni olib chiqib tashlanglar. Qo'yinglar, xumpanlar qo'yib yuboringlar. Rahmat sizga, taqsir. Sen ham bora qol. Turing, boyota. Mana sallangiz. Birovlarni masxara qilish yaxshi emas. Rahmat senga, Nasriddin. Mana bu esa sizni ulushingiz. Oling. Voy. Kechir meni, Nasriddin. Endi hech kimni kalaka qilmayman. Shunday qiling, boyota. Baraka topasiz. Qaytar, qaytar, pulimni beringlar. Bu pullar halol mehnatim emasga berilgan. Beringlar. Ha, azizlar. Mehnat bilan topilgan halol pul juda qadrli bo'ladi.